assalomu alaykum Noxush xabar. fathulla masudov vafot etdi kecha 30 avgust kuni o'zbekiston milliy akademik drama teatri direktori o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist fathulla masudov 57 yoshida vafot etdi avvalroq fathulla masudov koronavirus pnevmoniya xastaligi bilan toshkentdagi xususiy shifoxonada bir necha kundan buyon davolanayotgani haqida xabar berilgandi uning ahvoli og'ir ekani aytilgandi kecha o'ttizinchi avgust kuni fathulla masudov ellik yetti yoshida vafot etdi my sport uz jamoasi o'zbek teatr va kino san'atida o'chmas iz qoldirgan fathulla masudovning oila a'zolari va yaqinlariga hamdardlik bildiradi